oliy ta'lim muassasasiga kirish uchun ro'yxatdan o'tish abiture nuqta dtm nuqta uz veb sahifasi orqali amalga oshiriladi tizimga kirish uchun abituriyent telefon raqamini kiritadi va parol qismiga 8 birlikdan kam bo'lmagan raqamli va harfli birliklarni o'z ichiga olgan maxfiy so'zni tanlaydi so'ngra kirish tugmasini bosadi shundan so'ng telefon raqamiga maxsus sms kod keladi bu kod dasturga kiritib tasdiqlanadi buning uchun 5 daqiqa vaqt beriladi keyin yangi oyna ochiladi va pasport ma'lumotlarini to'ldirish so'raladi bunda birinchi satrda abituriyentning identifikatsiya raqami kiritiladi keyingi satrlarda pasport seriyasi va raqami kiritilib millat ko'rsatiladi shaxsiy ma'lumotlardan ish jarayonida foydalanishga rozilik haqidagi ma'lumotni tasdiqlab saqlash tugmasi bosiladi shundan so'ng pasport bo'yicha doimiy yashash manzili ko'rsatilib saqlash tugmasi bosiladi keyingi oynada tugatgan ta'lim muassasasi bo'yicha ma'lumotlarni tanlab tugatgan yili va hujjat seriya raqamini kiritib saqlash tugmasini bosadi shundan so'ng <imitation> bosh sahifaga o'tiladi agar abituriyentda imtiyoz bo'lsa imtiyozlar bo'limiga kirib tanishib o'ziga tegishli imtiyoz turini tanlash orqali ma'lumotlarni to'ldirish mumkin. Shundan so'ng qabul 2020 bo'limiga kirib ta'lim shakli va ta'lim tili tanlanib test topshirish grafiki belgilanadi so'ngra birinchi oliy ta'lim muassasasi va yo'nalishi tanlanadi ushbu ta'lim yo'nalishiga mos yo'nalish tanlash imkoniyati beriladi test topshirish hududidan abituriyent o'zi uchun test topshirishga qulay hududni tanlaydi va saqlash tugmasini bosadi shundan so'ng telefon raqamga maxsus sms kod keladi kodni tasdiqlash oynasiga belgilaydi shundan so'ng abituriyentning qayd varaqasi shakllanadi qayd varaqaning quyi qismida test sinovlari tashkil etilayotgan o'quv yilidan avvalgi yillarda ta'lim muassasalarini tugatgan abituriyentlarning test sinovlarida ishtirok etish uchun bazaviy hisoblash miqdorining yarim baravari miqdorida to'lov uchun invoys hosil bo'ladi va to'lovni belgilangan muddatda to'lash shart nogironligi bo'lgan yoki davlat ta'minotidagi shaxslar bundan mustasno bundan tashqari dasturning savol javob bo'limida abituriyentlarga qulaylik maqsadida qabul jarayonida eng ko'p beriladigan savollarga javoblar keltirilgan qo'shimcha sifatida yordam bo'limida onlayn ro'yxatdan o'tish ketma ketligi ham ko'rsatib o'tilgan onlayn ro'yxatdan o'tib tizimga qayta kirmoqchi bo'lgan abituriyent telefon raqami va parolini terish orqali qayta kirishi mumkin bo'ladi e'tiboringiz uchun rahmat